если бы самая влиятельная спецслужба не пожелала видеть. Agar mamlakatning eng qudratli maxsus xizmati hozirgi prezidentni davlat rahbari lavozimida ko'rishni istamaganida buning oldini olish qo'lidan kelardi. Inoyatov esa hokimiyat uchun kurashlardan baland tura oldi. Karimov vafot etgan payt mamlakat ichidagi vaziyatni hammadan ham ko'ra bosh vazir yaxshiroq bilishini Inoyatov tushungan. Va o'z navbatida prezident ham Inoyatovni senatorlikka tayinlash bilan uning davlat oldidagi xizmatlarini e'tirof etgan bo'ldi. Bor narsa shu. O'zbekiston avtoritar davlat, hokimiyat almashinuvi ham avtoritarizm qonun qoidalariga ko'ra amalga oshirildi. Ya'ni avtoritarizmda bu demokratik o'yin qoidasi emas. Bu saylovdan keyin butun ohang o'zgarmaydi va avtoritarizmda hokimiyatni ushlab turgan kuch ishlatar tizimlari juda ham qudratli hisoblanadi. Ya'ni O'zbekistondagi avtoritarizmning asosiy xarakteristikasi bosqichma-bosqichlik. Karimov ham hokimiyatga kelganda u bu kundanoq 100% vaziyatni nazorat qilmagan edi. Sekin-sekinlik bilan vaziyatni qo'lga olgandi. Shavkat Mirziyoyev ham o'sha Karimov davrida bu milliy xavfsizlik xizmatining obyekti, ya'ni kuzatuv ostidagi shaxslardan bittasi edi. Va u hokimiyatga kelayotganda mana shu qudratli shaxslarning bir resurslarni o'ziga qarshi qaratmasligi uchun mana shu bosqichma-bosqichlik siyosiy o'yini nazarda tutiladi. Bir tomondan imkon qadar samimiy ko'rinish, ikkinchi tomondan vaziyatni sekin-sekin qo'lga olish va mana shu qo'lga olingan vaziyatni mustahkamlash bilan birgalikda o'sha qudratli shaxslarning emotsiyalarini, imkoniyatlarini bosqichma-bosqich majruhlantirib borish. Shundan kelib chiqadiki, Inoyatovni ishdan olgan kunlari unga kafolat berilgan, siz mutlaq daxlsiz, sizga hech kim teginmaydi, mana shunday sizni yuqori bir statusingiz bo'ladi deb. Lekin oradan oylar o'tgandan keyin, yarim yil, bir yil o'tgandan keyin ular o'rtasidagi siyosiy kayfiyat mutlaq boshqacha bo'ladi. Chunki ma'lum bir muddat o'tgandan keyin Inoyatov bu nazoratni yo'qotgan bo'ladi va o'sha davlat xavfsizlik xizmatida uning shaxslari, uning guruhi, uning odamlari qolmagan bo'ladi. Unda na huquqiy va na boshqa bir resurslar bo'ladiki, o'zining eski komandasi yoki eski resurslarini ishga sola olmaydi. O'zbekistonda xuddi shunday. Mana hattoki Karimov davrida viloyat hokimiyati, viloyat hokimlarini ishdan olganda yoki qudratli boshqa shaxslarni ishdan olganda ham ularni bosqichma-bosqich qo'pol qilib aytganda jonini chiqarish, resurslarini sug'urib olish har doim shunday bo'lgan. Hattoki kichkina bu viloyat hokimlarida. Lekin o'sha Karimov davrida ham mana sobiq ichki ishlar vaziri Almatov yoki sobiq davlat maslahatchisi bosh vazirning birinchi o'rinbosari Jo'rabekov mana bu shaxslarni qo'lida juda ham qudratli bir resurslardan tashqari ishdan ketgandan keyin ham jiddiy ma'lumotlar bor. Demak, mana shu ma'lumotlar chiqib ketmasligi uchun hokimiyat ular bilan hisoblashadi. Demakki, Rustam Inoyatovning vaziyatni chayqash yoki hokimiyatga zarba berish imkoniyatlari majruhlantirilgan bir paytda unda baribir ma'lum bir shaxslar, ma'lum bir informatsiyalar qolaveradi. Shuning uchunki o'ylayman, Inoyatovga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilmasa kerak deb o'ylayman O'zbekistonda.